Assalomu alaykum hurmatli muxlislar. Bugun 3-dekabr haftaning chorshanba kuni 2025-yil Boboshbek bozoridan ko'rsatamiz. Qishki kiyimlar ekan bu akamda. Mana shu qalin paltomi nima bu? Paltoga o'xshagan. Shu paltoga o'xshagan narsa, kapeshonkasi bor ekan, qalpoqchasi. Nech pul deyapsiz aka buni? Bularda 120 ming. 120 ming so'm. Donadagi narximi? Aralash. Donaga ham, pachkaga ham sotishaverar ekan. Qani buni 120 ming beryapmiz. mana ichini nima deydi buni? Ichi kashmirli, qalin. İçi kashmirlik, ha, qalin deyishyapti mana. Usti beli. Buni razmeri nechtalik? 54, 56, 58 uchtalik. 54, 56, 58 ekan razmeri. Rasvetkasi mana tomnesini, shokolad rang, keyin bardavoy. Yoshroqlarga. O yashilmi yonidagisi? To'q rangi, turkasi. Shu yashil ekanda. O yaxshi. Dona pachka sotilaverar ekan. Endi bu tarafdachi. Bularimiz 110 mingdan. Bular unaqa ko'ylak lozimmi? Ha, xalat lozim. Xalat lozim. Nech 120 ming so'm pachka narximi? 110 ming patka narxi. Dona ham beraveramiz. Ha, 110 ming so'm o'sha donaga ham, pachkaga ham, ha? Razmeri nechtalik? Uchtalik 48, 50, 52 razmer. 48, 50, 52 ekan razmerlari. Bozor tumanga o'xshaganligi uchun zo'r chiqmayapti lekin. Ya sovuqda mana desa bunaqa qilib ketyapti. Telefon nomeringiz nechi? 90lik, 90lik 150lik, 150 92 00. 92 00, shunga telefon qilaverasizlar.